Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bu Robert Player kanali. Bugun videoda men sizlar bilan Special Forces Group 2 o'yinida sizlar bilan birgalikda savatdan, ya'ni magazindan hech narsa olmasdan o'zimiz haqiqiy odamlar bilan o'ynaymiz. Do'stlar, iltimos, video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lib qo'ying va like tugmachasini bosib qo'ying va biz bundan-da qiziq videolar chiqaramiz, do'stlar. Unday bo'lsa, videoni boshladik, do'stlar. Hozir men sizlarga qanday qilib haqiqiy odamlar bilan o'ynashni ham ko'rsatib yuboraman, do'stlar. Birinchi bo'lib bizni keldi. Mana bu modlarni yoqib olamiz. Va mana bu yerda ko'rib turgan narsalar multiplayer. Shunga bosasizlar. Keyin onlayn degan joy turibdi, o'shani bosasizlar. Wi-Fi yoqib bo'lishi kerak, do'stlar. Hozir yoqaman. Hozir, do'stlar. Wi-Fi yoqib bo'lishi kerak, bo'lmasa o'ynalmaydi, do'stlar. Mana bo'ldi, ketdi. Ey, do'stlar. Hozir. Do'stlar, mana shu joyga kira olasizlar. Ya'ni mana bu yerdan qaranglar. Multiplayerga kirasizlar, keyin onlaynga kirasizlar. Va bu yerda mana shunday narsa chiqadi. Bu yerda xohlagan zonalarga kirasizlar. Mana, masalan, man Nev Big emas. Давайте tundraga, klassikga kiramiz. Hozir unda to'rttami shunaqa odam o'ynayotgan ekan, do'stlar. Kelinglar, askar bo'lamiz. Askar bo'ldik, do'stlar. Men oltinchida turibman. Do'stlar, hozir biz qilayotgan narsa bu challenge hisoblanadi, do'stlar. Do'stlar, kanalga obuna bo'ldinglarmi, like bosdinglarmi? Unday bo'lsa, video yaxshi chiqadi deb ayta olaman, do'stlar. Aytgancha, bu yerda hech narsa olishimiz mumkin emas. Men bu ko'rishimdan oldin mana shu, manimcha, mana shu zonada o'ynaganman. O'tib tashla basharalaringga sal. Do'stlar, afsuski, hozir o'lib qoldim. Chunki nima deydi? Magazindan hech narsa olmasdan yashab qolish sal qiyinroq, do'stlar. Pistolet yonida, do'stlar, ko'rdinglarmi? Oddiygina mana bunaqa pistoletda urishdi. Mana buni o'ldirib tashlaymiz, do'stlar. Voy, do'stlar, o'ldirib qo'ydi. Uy, pichoqli yuruvdimi, do'stlar? Do'stlar, iltimos, Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki sizlar hozir ko'rayotgan videoni qolganlar Telegram kanalimda ko'rib olgan. Telegram kanalimning nomi Robert Player Playbot. Basharingizni. Mani dushman qilib qo'ydi, do'stlar. Dushman qilsang, mana mana qilib qo'y. Skin rasosini chiqarmay. Skinim o'zimga kerak, do'stlar. Так, kimni qoldi? Shark, Elephant, Bear, Apxmau, nimadir ekansizmi? Voy, do'stlar. Magazinga kirib ketyapman, o'zim bilmagan holda, do'stlar. Elephant, Amphu, Apxumay. U shunaqa ekan, do'stlar. Короче, ismi shunaqa ekan. Do'stlar, iltimos, kommentariyaga qanaqa challenge olishimizni yozib qoldiringlar. Chunki menga bu kerak. Agarda o'sha challengelarni sizlar yozib qoldirsanglar, xuddi o'sha challengelarni men bajaraman, do'stlar. Любой o'yinga yozinglar. Любой yozinglar. Agar man yoqtiradigan o'yin bo'lsa, mayli, yoki o'ynaladigan o'yin bo'lsa, olaman u o'yindan. Lekin man yoqtirmaydigan, keyin rasvo o'yin bo'lsa, unda challenge qilmayman. Hech bo'lmasa Special Forces Group 2 dan yozib olinglar. Bajaraman. Laqqa javob. Voy, voy, voy. O'ldirib qo'ydi, do'stlar. Ko'rib turganingizdek o'lib qoldim. Nima uchun? Hozir olgan avtomatim rasvo avtomat. Bu avtomatda o'ldirib bo'lmaydi вообще. Bo'lmaydigan avtomat. Mana bularni qaranglar, avtomatda menga qarshi urushyapti. Naqd ikkitasi ham do'stlar. Так, короче, ana o'sha mana shu ana snayperda ekan do'stlar. O'ladigan kunim bo'lsa kerak. Vuy dolli do'stlar. Mashta yuribdi. Avtomatni olaylik. Tez bo'l, tez, tez, tez. Tez. Yaxshi do'stlar. Men hammani o'ldirib tashladim. Voy, bekorga snayperni olibman-da do'stlar. Nimaga oldim o'zi buni? AVM bo'lmaydiganda. Yaxshi o'ldira oladi, faqat bo'lmaydigan. Yo'q, basharingizdan Abxumau. Abxuamu, Abxuamu ekan ismi do'stlar. Tak, bu toza. Yaxshi. 7 ta o'ldirib, 4 marta o'lganman. Ikkinchi o'rinman, yaxshi do'stlar. Abxuammi birinchi o'rin, 19 ta o'ldirib, 4 marta shunaqa o'lgan. Kutamiz, nima ham qilardi do'stlar. Kutib turamiz basharasiga ularni. Короче, kelyapti, menga farqi yo'q, kelmas, kelmas. Mana bitta ikkita qo'y turibdi, go'sht. Bizani go'sht emasdi-yu, mayli do'stlar. Bizani go'sht emasdi lekin bular. Abxuamumi? Yo'q. Elefant ekan do'stlar. Yo'q, yo'q, Abxuamu ekan. Tak do'stlar, endi kutamiz kelishlarini. Ana parazitlarni. Kutamiz, yana nima qilamiz? Play 75 37 dahshat o'ynayapti lekin. Hozirgacha o'sha ikkitasini o'ldirib tashladi. Bundan oldingi o'yinda qo'shildi yana. Bizda ekan. Menimcha. Eslab qololmadim lekin. Abxuamu yana o'ldi, короче. Do'stlar, hozircha biz yutamiz. Do'stlar, iltimos kanalga obuna bo'lib qo'ying va like tugmachasini bosib qo'ying do'stlar. Chunki bu narsalar bizani kanalimiz rivoji uchun juda kattagina foyda do'stlar. Agarda shu narsalarni qilsanglar, men ishonaveradi, bundan-da qiziq videolar olaman. Mana bu Abxuamu boru, mana shuni ko'tini sug'urib olaman. Kim edi? Kim edi u? Abxuamumi yoki elefantmi? Vuy dolli. Do'stlar, tasodifan chiqib qoldi. Men sezmadim uni. Voy do'stlar. O'lib qolaverishar ekanda endi. Tak, do'stlar, yangi karta tanishimiz kerak. Давайте house o'ynaylik bunisida. Ana jonga tegib ketdi. Boydan beri o'ynayapman o'shani tundirdi. Afsuski, house'da o'ynamaymiz do'stlar. House'da emas do'stlar. Tundiradi. Mana shu bo'lik. Tak do'stlar, hozirchalik 3 ta lekin ko'payib ketamiz hozir. Yaxshi do'stlar. Magazinda hech narsa bo'lmaydi. Basharalaringni sani. Nima balo bular? Branjilet kiyib olganmi? O'ldirib bo'lmayapti-da do'stlar, branjilet kiyib olgan bo'lsa kerak. Voy, Abxuamu. Eagle'ni o'ldirdi o'zi ham. Eagle'ni o'ldirib tashladi. Men ikkida turibman do'stlar. Ikkida turibman. Afsuski yutkazib qo'ydi yana. Yutkazdik do'stlar. Hech narsa bo'lmaydi. Do'stlar, вообще ana o'rganib qolganman aniqiga. Nima deydi? Magazin kirishga. Hozir sandiq yutkazib qo'yardim men basharingga. Man playerni o'ldirish kerak, player. U player ey. Playerni sherga o'ldirib qo'ydik dedi bizani ey. Mana senga player. Playerni o'ldirdik do'stlar. Shark. Qaysi biri olganman ey? Tak. Mana bo'larkan-ku, yaxshisi chiqsa. Yaxshi do'stlar. Yaxshi. Do'stlar, iltimos kommentariya debman. Do'stlar, Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Va unga qo'shilib qo'yinglar. Boya aytgandek, chunki bu ko'rayotgan videolarni boya aytganimdek do'stlar, bu videoni Telegram kanalimdagilar уже ko'rib bo'lgan, agar ko'rishgan bo'lsa do'stlar. Lekin bu videoni birinchi bo'lib Telegram kanalimga tashlayman do'stlar. Bu videoni keyin YouTube'ga menimcha bir kundan keyin tashlasam ham bo'ladi do'stlar. Wolf короче, ey. Besharan qolib ketsin. O, o'zbekmi? Ha, да, да do'stlar. O'zbek. Og'a, avtomat tashlab beray. Ali Pro. Ko'zini qarang. Maskini. Mana shuni o'ldirolmay o'tiribsanlarmi? 18 tagina joni qolibdi-yu. Hozir anu Abhamimi? Ana o'sha o'ldirib qo'yadi bizani. Qayerdadir cheterlik qo'yib o'tiribdi u. Mana ekan. Snayperda o'tiribdi, крыса ey. Короче, bu крыса do'stlar. Крыса san. Yurishibdi, короче. Qo'rqudan paraziti. Bu ham lekin yaxshi o'ynar ekan. Lekin qiz bola emasdi, lekin qiz bolani skini bo'lgan. O'zi bilan qiz bolani skini bo'lmaydi. Mana mana bor eng oxirida askarlar. Ana o'sha bo'ladi. Yo'q, mana bu qiz bola. Короче, do'stlar, menga farqi yo'q. Bu dunyoda faqatgina men avtomat olmayman, pistolet ham olmayman, pichoq ham olmayman, jon ham olmayman. Voy bu xudalar. Wolf ketdi. Demoqchi edim. Ali Pro o'ldirib qo'ydi. Do'stlar, unday bo'lsa keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Men sizlar bilan Robert Player bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar do'stlar. Xayr do'stlar, salomat bo'linglar.